Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG katta transfer hozirligini ko'rmoqda. Bavariya himoyachisi Luka Hernandez PSG futbolchisiga aylanishga yaqin. Manba bergan xabarga ko'ra, klublar o'rtasidagi muzokaralar ijobiy ketmoqda va transfer summasi 35-40 million yevroga yetishi mumkin. 27 yoshli himoyachining Bavariya bilan shartnomasi kelasi yozda yakuniga yetadi. Hernandez o'tgan mavsumda barcha turnirlarda 11 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. U 2019 yildan beri nemis klubida o'ynab kelmoqda. Manba Al-Nasr Brozovich bilan kelishuvga erishdi. Inter va Saudiyaning Al-Nasr klublari Marcelo Brozovich transferi bo'yicha kelishib oldi. Jurnalist Gianluca Di Marisoning so'zlariga ko'ra, dushanba kuni klublar kelishuvni yopish kerak. Al-Nasr Interga 23 million yevro to'laydi. Brozovich Saudiya klubi bilan shartnomaga ko'ra yiliga 20 million yevro maosh oladi. U bilan 3 yillik shartnoma tuzilishi kutilmoqda. Xorvatiyalik Xabekning Milanliklar bilan shartnomasi 2026-yilgacha mo'ljallangan bo'lib, unga ko'ra u soliqlar to'lamagan holda yiliga 12 million yevro oladi. 30 yoshli futbolchi o'tgan mavsumda Inter safida 40 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 6 ta golga assistentlik qildi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Mbappe uchun to'laydigan maksimal pul miqdorini ma'lum qildi. Real va PSG o'rtasida Kylian Mbappe bo'yicha muzokaralar davom etmoqda. Taniqli insider Thomas Gonzalez Martinning ijtimoiy tarmoqlar orqali xabar berishicha, Roli klubi 24 yoshli futbolchi uchun 200 plus 20 million yevro taklif qilishga tayyor. Madridliklar bu shartnoma uchun klub ajratadigan maksimal miqdor ekanligini ta'kidlagan. PSG esa o'z navbatida bunday shartlarga qoniqmayapti. Parij giganti 250 plus 50 million taklif qilsa, Kylian bilan xayrlashishga tayyor. Manbaning xabar berishicha, tomonlar allaqachon 24 yoshli hujumchining maoshini muhokama qilishgan. Mbappening maoshi soliqlarsiz yiliga 60 million yevroni tashkil qiladi. Kylian yaqin 2 hafta ichida qirollik klubi futbolchisiga aylanish kutilmoqda. Mbappening fransuz klubi bilan shartnomasi 2024-yilning yozida yakuniga yetadi. Avvalroq hujumchi shartnomani uzaytirmasligini ma'lum qilgandi. Manchester United e'tiborini boshqa yarim himoyachiga qaratdi. Manchester United yozgi transferlar orasida bitta yarim himoyachi sotib olishni rejalashtirgan. Kelishi mumkin bo'lgan futbolchilar orasida Mason Mount favoritlar qatorida edi. Ammo Chelsea qizilvistlarning 3 ta taklifini ham rad qildi. Endilikda MU bor e'tiborini boshqa yarim himoyachiga qaratadi deya xabar bermoqda Times Sport nashri. Ma'lum bo'lishicha, Ten Hag rahbariyatdan Brighton vakili Moises Caicedo'ni o'z tarkibiga qo'shib olishni so'ragan. Ekvadorlik futbolchining narxi Mountiga qaraganda biroz qimmatroq bo'ladi, lekin u 24 yoshli inglizdan yaxshiroq va potensiali yuqoriroqdir. Fabrizio Romano esa vaziyat boshqacharoq ekanligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Caicedo Chelsea'ga o'tishga qaror qilgan. Tez orada aristokratlar taklif bilan chiqadi. Unga Arsenal ham qiziqmoqda, biror qonuniylar ayni dam boshqa transferlar bilan band. Bavariya vaziyatdan unumli foydalanib qolmoqchi. Chelsea yarim himoyachisi Mason Mount Manchester United o'rniga Bundesligaga yo'l olishi mumkin. The Guardian nashri tarqatgan xabarga ko'ra, Bavariya mankunaliklar Chelsea bilan muzokaralar davomida duch kelgan muammolardan xabardor va shu sababli vaziyatdan unumli foydalanib qolmoqchi. Germaniya chempioniga ustozlik qilayotgan Thomas Tuchel aristokratlar safidagi sobiq shogirdining imkoniyatlari borasida ijobiy fikrda va shu bois hozirgi jamoasida ham uni ko'rishni xohlamoqda. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, londonliklar Manchester Uniteddan bonuslar bilan birga 65 million yevro talab qilishgan. Biroq Chelsea xorij klubi manfaati uchun o'z talablarini kamaytirishi mumkin. Griezmann Ronaldo bilan bir jamoada o'ynash taklifini rad etdi. Sababi: Atletico hujumchisi Antoine Griezmann jamoani tark etish niyatida emas.
Bundan avvalroq Saudiyaning Al Nassr klubi futbolchini sotib olish imkoniyatini ko'rib chiqayotgani xabar qilingandi. Aytish kerakki, Griezmannning matraslar bilan imzolagan shartnomasida tovon puli atiga 25 million euro etib belgilangan. Footmercato xabariga ko'ra, Cristiano Ronaldo to'p surayotgan Saudiya jamoasi vakillari allaqachon Londonda fransuz futbolchisining agentlari bilan uchrashgan. Insider Fabrice Romano'ning yozishicha 32 yoshli hujumchining rejalariga hozircha Saudiyaga ketish kirmaydi. Unga Atletico yoqadi va shu sababli u Madridda qolib, faoliyatini davom ettirmoqchi. Ma'lumot uchun Antoine o'tgan mavsum La Ligada 15 ta gol urdi va 16 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Zidane Bellingham hali ajoyib darajaga ega bo'ladi. Madridning Real klubi sobiq futbolchisi va murabbiy Zinedine Zidane Angliya terma jamoasining 19 yoshli yarim himoyasi Jude Bellinghamning qirolli klubiga o'tish haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bellingham kelajak uchun muhim futbolchi. Jude Realda o'ynashga tayyor, men u bilan jahon chempionatida 2022 finalda tanishdim. Biroq suhbatlashdik. Umid qilamanki, u hali ajoyib darajaga ega bo'ladi, dedi fransiyalik mutaxassis. Joriy transfer oynasida Bellinghamning qirolli klubiga o'tishi ma'lum bo'ldi. Shartnoma taxminan 100 million evroni tashkil etdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.